Oybek bitta savol bor. Ta'qib qilish bilan kuzatishni bir-biridan nima farqi bor? O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2018-yil 1-dekabrdagi 975 sonli qarori bilan tasdiqlangan nizomning 2-bandida asosiy tushunchalar hamda atamalarga izoh keltirib o'tilgan. Oddiy, sodda tarzda tushuntirib o'taman. Jinoyat sodir etganlikda gumon qilinayotgan shaxslar bo'lgan transport vositasining haydovchisi yo'l patrul xizmat xodimi to'xtatgan vaqtda to'xtamasdan harakatlanib ketadigan bo'lsa, ushbu transport vositasining harakatiga chek qo'yish hamda gumonlanuvchi shaxslarni ushlash maqsadida ularning, ya'ni ular ketayotgan transport vositasining orqasidan quvish bu ta'qib qilish bo'ladi. Ma'muriy huquqbuzarlik sodir etgan shaxslar bo'lgan o'z xatti-harakatlari bilan atrofdagi boshqa fuqarolarning hayotiga, sog'lig'iga xavf solayotgan transport vositasining haydovchisi yo'l patrul xizmati xodimining to'xtash haqidagi ishorasiga bo'ysunmasdan harakatlanib ketganda, ushbu transport vositasini to'xtatish maqsadida uning ortidan borish bu kuzatish bo'ladi. Sodiroq tarzda tushuntirib o'tadigan bo'lsak, ikkala holatda ham, ta'qib qilishda ham, kuzatishda ham transport vositasini to'xtatish maqsad qilib olingan, lekin ta'qib qilishda jinoyat sodir etganlikda gumonlanayotgan shaxslar bo'lgan yoki haydovchi jinoyatchilikda gumonlanayotgan bo'lganligi inobatga olingan holda, bu yerda jinoyat so'ziga e'tibor bering. Mana shunday vaziyatda quvishga ruxsat berilgan, ya'ni keskin vaziyatlar bo'lishi inobatga olingan va aynan holat quvish deya izohlangan. Ma'muriy huquqbuzarlik sodir etilganda esa, bilamiz, ma'muriy huquqbuzarlik jinoyatga nisbatan xavflilik darajasi pastroq, shuni inobatga olgan holda ma'muriy huquqbuzarlik sodir etgan shaxsning xatti-harakatiga chek qo'yish, uning boshqaruvida bo'lgan yoki ma'muriy huquqbuzarlik sodir etgan shaxslar bo'lgan transport vositasining harakatini to'xtatish maqsadida ularning orqasidan kuzatib borish deya izohlangan.